yoshlarimizdan yana iltimosam xat bilan keldi Sayidjon aka. Shunga bularni ham iltimosini qondirib qo'yamizda. Sigaret bilan nos haqida gapirib bersangiz dedi. Bu o'zi joni dilimiz bizi. Sigaret nos. Bunga bitta oyat mana qarakan billat astag'idu billah kulu washrabu va la tusrifu. Yeng, iching, isrof qilmang. Yeganingizga ham qiyomatda ham javob beradi. Qorin to'ydimi, tok ketib borib yotaming, uni ajri xustonda o'qib qo'yingda. Bo'lmasa o'shani ham hisob kitob qiladi. Yeganingizga ham javob beradi. Faqat yeganingizga emas, tahorat olib turib 2 rakat namoz o'qimasdan o'shani sindirib olsangiz, shunga ham javobgarsiz. G'usl qilganingizga qancha suv sarib bo'lgan bo'lsa, bunga ham javob beradi. O'zi ibodat, Xudo g'uslga buyurib qo'yibdi. Yana g'uslga buyurib, shuni g'uslni kimga buyuradi? Namoz o'qiydiganlar g'usl qilsin-da. Shunaqami? Tahorat qilgandan keyin uni u isrof bo'lgan suvni bu yerda ajri bor-da, uni ham Xudo qiyomatda so'rar ekan. Tahorat qilding-u, nima sindirib olding uni? Nima tahorat qilding? Nimaga g'usl qilding namoz o'qimasang der ekan-da. Hamma narsani hisob kitobi bor-da. Bir dona avval bir tiyin bo'lardi. O'sha bugutni ham bitta yoqadigan yerga ikkita yoqib qo'ysangiz, ona-onasini nima yoqding deydi, bekarsan deydi. Chiroq o'chib qolsa sham, mana chiroqlar shuncha chiroq yonib turibdi. U uydiki ham yonyapti, bu uydiki ham yonyapti. Bekar og'anab yotaversangiz, bunga ham javob berasiz. Chiroq turganda Qur'on o'qida bunga. Chiroqni ham o'zini isrof qilmada. Shunaqa narsalarga, halol narsalarga shuncha javob bo'ladigan bo'lsa, sigaretni o'ziga yozib qo'yibdi. Sog'liging uchun zarar. Esing bo'lsa bilib olgin buni, aqling bo'lsa. Sog'ligingga zarar deb yozib qo'yibdi. Pulingga zarar deb yozib qo'yibdi. Yana qarang. O'zimizda yopishgan kiroman kotibin payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlarki, ikkita narsadan ehtiyot bo'linglar, sizlardagi farishtalar azor topadi. Sog' yemang, farishtalar azor topadi. Piyozni ham yemang, farishtalar azor topadi. Somsa yegan odamdan farishtalar ham o'shanga la'nat qilar ekan, shuni yemagina deb. Somsadan o'zi halol, shariatda yeyishga buyurgan, lekin payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shu ikkita narsani yeganlar jamoatga kelmasin, masjidga kirmasin degan hadis bor. Ikkita narsaga biz bittani qo'shib qo'yamiz-da. O'sha sigaret chekkanlar ham kirmasin-da. Eng yomoni, men hozir aytayapman, Xudo Qur'onda harom qilgan aroqdi. Aroq butkul harom. Lekin zarariga kelganda aroqdan ham bu sigaret yomonroq ekan. Nimaga? Uni chekayotgan odam aroqdan harom deb jirkanadi, sigaretdan-chi? Haromligi hech edi, dalil yo'q, hech kim harom demadi, chekaver deydi. Yana bir yeri bor, aroqni ichgandan keyin men ichib oldim, 3-4 kun namoz o'qimay turay deydi. Sigaret chekib, ashu vaqtda kiraveradi jamoatga. Yana so'rab ham qo'yadi. Sigaret tahorat sindirmaydi, og'iz chayqab ketsa bo'laveradi, deb ham qo'yadi. Yana bitta zarari, aroq ichgan odamni bir kundan keyin og'zida sassiqlik ketadi. Sigaret chekkan odam o'lganda ham sigaretni sikib turadi undan. Mana ustboshlariga ham urib ketadi. Noto'g'rimi? O'shuning uchun sigaret chekkan odamni o'zi ham, farishtalar ham, billayotgan xotinga ham jabr. Unga ham hidi kelib ketadi-da. Xotini ham shunga o'rganib qoladi. Uni ham muniga shu kirib qoladi-da. Xudo saqlasin. O'shuning uchun bu sigaret haqida ertamangacha dalil bilan gapirib beraman. Xudo taolo Qur'onda a'udhu billahi minash shaytonir rojim. وَلَا تُلْكُوا بِأَيْدِيكُمْ إِلَى التَّحْلُكَةِ O'zingizni o'zingiz halokatga tashlamang degan. Biz ermak qilamiz bitta odamni. Nima deb ermak qilamiz? Sal tomi ketib qopdi-ya deymiz. Mana shu odam aqli kaltaradi deb qo'yamiz. Yana klinikani orqasida banisadan o'tib ketayotganda duo qilamiz. Alloh shularga ham shifo bergin deymiz. Ular Xudoni oldiga borganda aytadi: "Ey Alloh, aqlni olib qo'ygansan, qaysi dunyodaligini bilmasdim" desa Xudo taolo, haqiqatda yoshligidan bu shu ruhiy kasallikka duchor bo'lgan deydi, uniki uzrlik. Lekin o'shalarga kulayotganlar avval sigaretini chekayotganda o'zi aynaga bir qarasin, holini nima ekanligini biladi. So'rang ashindan, "Xo'p, ular jinni ekan, sizda aql bor birodar, nima chekayapsiz?"
qorinni to'yg'azadimi, chanqadi bosadimi? Nima bu? O'rganib qopman, iy, aqlli odamman, o'rganib qolam. Eng o'rganib qolgan dadangiz o'lganda chidayapsiz-ku? Yana meni boshimni aylantirasiz, o'rganib qolganman deb. Dadangizga o'rganib qolmadingizmi? Unga sabr, bundan musibati yomonmi buni tashavarishdi? Yana bularni juda madaniyatini zo'rligini qarang, o'sha tahoratxonaga kirib chekadi. Orqasidan kirsangiz, u tahoratxonadagi tasvir bilimga ketadi sigaretni oldida. Shuni bechora og'ziga olib chekadi-da. Eng yomoni uni ustivoshiga murib ketadi. O'shani ustivoshini bir kiyib ko'rsangiz, yo juda g'ashim keladi, shu sigaret chekkan odam quchoqlashib ko'rishmasa ekan deyman-da. Quchoqlashganda qaytib qo'yargiz kelib ketadi-da. Biz bir oyda bir marta u sigaret chekkanman shuncha ko'rishdagi kiroman kotibin farishtalar nima deyapti ekan ular? Qanaqa qilib chidayapti ekan bu bechoralar? Sulaymon alayhissalom, hozir gapirdik-ku Sulaymon alayhissalom. Ikkita tillodan kursi qilgan ekan. Tahoratxonani eshigin tagiga qo'yib qo'ygan ekan. Men tahoratga kirib chiqquncha kiroman kotibin farishtalar o'sha sassiq yerda ozor topmasdan ma'da o'tirib tursin der ekan. Ashirda o'tirib turdi. Shuning uchun tahoratxonada gapir bo'lmaydi. Nima uchun? O'shada gapirsa kiroman kotibillar so'kib kirar ekan. Badbaxt shuyga ham bizni majbur qilding kirishga deb turib kirar ekan. Endi sigaret chekkan odamni umrbod so'kib o'tar ekan-da haligi kiroman kotibillar. Qabrga qo'yganda munkar nakillar ham kiriblar biladi-da, qabr ham sasib ketadi-da uni og'zidan chiqib ketgan tasvirlikka xudo saqlar. Yana qorakam yaxshi biladi, oyat bor. Oyat shuki hayot dunyoda kim nimaga o'rgangan bo'lsa, qabrda o'sha bo'lar ekan. Bir odam doim namoz o'qib yurgan bo'lsa, qabrga qo'ygandan keyin aytar ekan, "Qum o'rningdan tur" deganda turiblar, "Ko'shim bo'ldimi, asr bo'ldimi, bomdod bo'ldimi" deb so'rar ekan. Endi haligi sigaret chekkan "Tur o'rningdan" degan bo'lsa, nima deydi, "Gugutingiz bormi" deydi-da. Eng yomoni shu, xudo saqlasin. O'rganib, tili shunga o'rganganda, chunki unga farqi yo'q. Nonushta qilmasdan turib boshlaydi-da. Ovqatdan keyin ham suni chekadi-da, shunga o'rganganda u. Men aytdim bir edi. Xo'p, sigaret shunaqa zo'r bo'ladigan bo'lsa, sizningcha bu haqiqatda juda foydali bo'ladigan bo'lsa, 3 kishi bitta sigaret chekinglar. Bittasi torsin, u bunnidan chiqarayotganiga yanidagi og'zini tutib tursin. Uni og'ziga bu bunnidan chiqarib putasin. U yutvarib turib, bunga qilsin. Bitta sigaret uch oylarga yetaversin. Shunanda qadar. Ya'ni bir-birini og'zidan chiqqanini bittasi bunnidan chiqarib, bittasini og'ziga purkasin. U yanakin tortiversin. Yoki bo'lmasa shunaqa zo'raladigan bo'lsa, qaytarib chiqarib o'tiradimi, ichiga yutvaraversin. Har bitta tutundi. Mana bu o'zimizni havoni ham hali ekologiyani buzish o'rniga ichiga yutvaraversin hammasini. Nos kashlarga ham shunaqa deyman men, nos chekkanlarga. Shunaqa so'radigan bo'lsa, bir 20 minut so'rib turib tupurib yormasdan sherigingni og'ziga tupur. U ham shundan mazza qilsin-da. Buni isrof qilib nima qilasan? Pulga olasan, cho'ntagingga solasan. O'sha nos qovoq bilan jumaga ham kiradi bechoralar. Noma jumadan chiqib, nos bozorga yuguradi. Ha, buni avval so'ra noskashdan, sotayotgandan, nima qo'shgansan desin. Nima qo'shuvdi ekan bunga? Inson nijoz qo'ymi? Qo'y ham tollar yeydi-da. Qo'y ham hammasini tashlab bersangiz yemaydi. Qo'ycha ham aqli yo'q. Men shuni og'zingga solib, men mana chimyonda bir dam olayotganda bittasiga aytdim, "Ey, juda zo'r nosqovoq ham nihoyatda chiroyli gali eski yog'lab chekadigan nosqovoqdan ekan. Ey, birodar, shunga shu ularda enakin bizni mana shaharlik noskashlarimiz ancha madaniyatli ekan. Ular quyqumini chekar ekan. Bu yerdagilar madaniyatli hali dona-donadan chekar ekan. Ular quyqumini chekar ekan yedi. Ey, birodar, shunaqa zo'rmi dedim? Ha, zo'r. Buni dedim, shu og'izga olib turib, keyin tashavarishda nimaga yutib yubormaysan dedim. O'ldiradi-da bu deydi. Deb tilib turib, shuni nima og'izga olasiz? Endi bu nima qiladi dedim. Bu eng nimasi dedi, badanni dedi bo'shashtirib yuboradi dedi. Mohiyatini ham so'rab qo'yish kerak edi. Bir narsani bilmasdan turib uni yomonligini aytib olmaydi-da.
Hop, endi dedim içeride çeşir dedim. Hama yok gilam bosa dedim. Suradigan idiş olmasa dedim. Lan çok kessiz dedim. Bütün hizmetinizi kıstırgan hatını çakırıp bir kaka hatını deyip ağzına tüpürseniz öz tüpürkese bulmayadım dedim. Ha iflas da dedi. Ha iflası ne çekersiniz dedim. Özünü yapıp özüge hüccet de bunu. Şunun için beni içim ağrıydı ki şu naf papırız çekedi gallardı. Hatını ge rahmet. Bir taharatana kirip çıkınca cirkenezse aziz yumu kirip çıkasın. O geç aralar ki 20 yıl, 20 yıl şimdi çizikten ne mi? Peşine sorarken şunu işte dengeye tekipti de ne maksın yani bu? Dua kılaylı Huday Teala ki o kelinle baklık saadetli kısın. Taşkent'e okuyanımızda Koşma Mahsun Patça degen adam iki de turup okuyanımız 80. 79. yıllarda okuyanımız. Şunda o şu kişi bir dua kılaydı. Şu dua zorakken şunu bizim kılaylık Allah zürriyatımızdan namazhan rozadarlarını çıkarsın derdi. Zürriyatımızdan uğru, kımarvaz, gezzat, papırız, naf çekedigen bengilerde çıkarmasın deyip dua kılardı. Biz hem şunu Huda'dan sorayalım. Zürriyatımızdan bengiler çıkmasın. Papırız, naf çekedigen bengilerden Huda saklasın. Kiyakelinini baklik, saadetlik kısın. Ya Rabbim.